islom tinchlik dini salomatlik dini islom birodarlar musulmonlar nafaqat o'sha davrlarda musulmonlarga butun ommaviy jamoatga xizmat qilgan musulmonlarni adobini ko'rib axloqini ko'rib birodarlar g'ayri dinlar bularga havas qilgan bularni amaliga tan bergan tiz cho'kkan ta'zim qilgan o'shani uchun u paytlarda musulmonlarni qadri baland bo'lgan islom olamiga shunaqangi amal qilgan insonlar bor oddiy bir misol abdulloh ibn muborak bir inson g'ayri din bilan urushyapti jihod qilyapti urushyapti u ham uryapti bu ham uryapti ibodat vaqti keldi to'xtanglar dedi man peshinimni o'qib olay dedi uham aytdi ha mani ham ibodatlarim bor ibodati u tohorat qil ibodati ibodatni boshladi namoz o'qiyotgan paytlarida abdulloh ib muborakni yoldilariga shayton keldi shayton keldi hozir anov dedi o'zining ibodatini qilib turibdi borib shundoq chopi tashlay qol dedi qutulasan qo'yasan nima qilasan yana urishib yurasanmi qiynalib dedi qarasa bo'sh kelmayapti senga o'xshagan baquvvat ekan o'ldirib qo'ya qol dedi shu xayolga keluvdi shaytonni xayoliga keluvdi qur'ondan bir oyatni xudoyga innal mas'ula. bergan ahdinglar to'g'risida so'ralasizlar degan oyat keldi ibodat qilib yig'lay boshladi haligi ibodatini tugatib keldi g'ay dedi ha hozir meni qo'limda o'lishingni bilib qo'rqib yig'layapsanmi dedi. yo'q dedi Men qo'rqib yig'layotganim yo'q dedi man ibodat qilayotgundim dedi sani ibodat qilayotgan paytingda mana shayton keldida shuni chopib o'ldirib qo'ya qol dgandi hayolimga nafsim shunaqa orom oldi hozir o'ldiraman deb turdim xudo taolo manga bir oyatini eslatdi axir va'dalashganding so'z berganding ibodatlarni qilib olaylik undan keyin urushamiz degan eding san nimaga ahdingni buzyapsan qani va'dang sani musulmonchiliging qani degan oyatni keltirib qo'ydi o'shandan ahdni buzganimga shaytonni maslahatiga rozi bo'lib qolganimga ge. nafsim ko'nib qolganiga man yig'layapman xudodan qo'rqib degandi haligi aytdiki san haqiqiy dinda ekansan sani dining haq ekan manga islomni o'rgatib qo'lini cho'zib musulmon bo'ldi nima bilan bitta shar'iy amalga bitta oyatga amal qilganligi uchun nega bizlar bugun butun dunyoni bezor qilyapti musulmonlar musulmon desa terrorist <laughs> ko'zini oldida turib musulmon desa qon haligi qonga tashna bo'lib turgan insonlar <laughs> ko'zini oldida turibdi musulmonchilik birodarlar mutlaq boshqa narsa musulmonchilik umuman ulug' bir maqomki buning uchun xudoy toborakva taolo qur'oni karimni ko'p oyatlarda o'zi bandasida ko'rishlikni istagan eng go'zal amal bilan hito qiladiki ya ihallaina amanu, ey iymon keltirgan bandalarim deydi mana shu iymon bugun bizda bormi bizni tilimiz bilan musulmonman demaylik bizni amalimiz bizni kin komil musulmon ekanligimizni ko'rsatsin birodarlar birovni haqqi birovga tajovuz qilish birovni ustini haligi qilish haqqini bu mutlaq harom bo'lgan narsalar musulmonlik haqida gapiryapman bitta shu davrda bo'lgan narsani aytaman bir birodarlarimiz oilaviy hajga borishdi umraga borishdi bir o'n besh kunlikmi yigirma kunlik borishdi madinada bir haftami besh kun bo'ldik madinadan chiqib makkaga ketyapmiz deydi bir haligi meqotga borganda bir g'usllar qilib haligi ehromlarni yangilaymiz dedik deydi bir akamizga bir do'stimizga kashilogimni berib qo'ygundim deydi shu sizda bo'lib tursin deb madinada berguvdim deydi haligi joyga tushgandan keyin qani kashilogimni bering desam e nima deyapsan manda kashellogi yo'q deyapti deydi o'zi qulog'i bilan eshitgani o'zi tili bilan aytib bergan shu birodarlar bor hozir yo' hazillashmang aka butun pasportlarim xotin bola chaqalarim pasportlari o'sha joyda xarajat pullarim hammasi bir yigirma ming dollarcha pul haqida ketyapti yo man bilmayman man senga berganman yo'q hazillashma oka desang yo'q deydiman ahvol chatoq deydi nima qilamiz qaytamiz desak avtobusni shofyeri man qaytmayman qayerqa borsang boraver deyapti deydi biza qy mayli man o'zim qaytaman desam sheriklar yo'q seni tashlab bu yerda ketmaymiz deb ular ham oyoq tarab turibdi politseyskiy mashinaga nima gap bo'ldi dedi bo'lgan voqeani aytdik shofyorni chaqirdida makkaga qarab o'n sakkiz kilometr yursang razvorot bor o'sha joydan qaytib olib borgin uni madinadan topib olsaneni haligi xonasida qolgan bo'lsa deb shu bilan borib qaytdik deydi va avtobus tutib oa yugurib xonalarga kirib hamma tutib kelib chiqdik hech qayerda na kshelok na boshqa joy tamom qo'l tog'imdan tarvuzlarim chub adoy tamom bo'ldi endi nima qilaman bu yog'iga nima bo'ladi ahvolim kim menga yordam qiladi deb shu ko'chaga chiqsak deydi bir yigit qo'lida kashelokni ko'tarib yo'lni tepasida i chekkasida mana shundoq turibdi deydi bir arab yigit deydi borib bu kashelok maniki desam saniki bo'lsa mana ko'rsat mana seniki bo'lsa mana sanga man egasini qidiryapman mani bu omonatdan qutqargin deb turibdi ko'rsatdim pasportlarimni hammasini xursand bo'lib ketdi deydi endi haligi dollarlardan ikki yuz dollar olib tulib haligiga suyunchi beryapman deydi bizlardaiga o'xshagan o'zbekda o'zbekd o'zbekchilik qilib ketadiku hamma joyda darrov nima bilandir rozi qilib ketgisi keladi buyogdan uxlatib ketaveradi bu yoqdanrozii ham olib qo'yaveradi bersam deydi yo'q do'stim deydi manga buning kerak emas deydi man sani mushkuling oson bo'lsa bo'ldi makkaga borganda mani duo qilib qo'ysang bo'ldi deyapti deydi mana bizlarda mascjidda masjidga kirganlarni kiyimini oyoq kiyimini kurtkasini o'g'irlab ketyapti mana shu baytullohda endi bunday olib qaraganda kim musulmon mana shu yerga kirib musulmonlarni namozxonlarni oyoq kiyimini yo bir narsasini ko'tarib ketayotganlarmi yo o'sha кошhелок ko'tarib turganmi mana islom qanaqa bo'ladi birodarlar bu islom yer yuziga tarqalgan har bir inson o'zini joyida o'zini oilasida eng bo'lishligi eng saodatlardan biri deganlar yana insonga berilingan mo'minga berilingan baxtlardan bittasi saodatlardan bittasi olloh taolo bergan rizqni o'zini vatanida bo'lishligi deganlar mana shu yerda mayli arava sudiryapsiz mayli u qilyapsiz mayli bu qilyapsizmi uch to'rt so'm rizq mana shu sizni saodatingiz birodarlar demoqchimanki har xil aldovlarga quloq tutishdan oldin va inja fasiqun fatabayyanu agar bir fosiq sizlarga bir xabar keltirsa oldin o'shani haq yo nohaq ekanligini tekshirib olinglar kelinglar mana ustozlar o'tiribdi-da, qora aka mana bu inson telefonda bizni mana shunaqa jihodga targ'ib qilyapti bizni hijratga targ'ib qilyapti bu o'zi kim buni gapiga biz kirishligimiz kerakmi kirmasligimiz kerak so'rash imkoniyati bormi yo'qmi yuzda yuz foiz bor yuzda yuz bor mayli masjiddan ko'nglizi topmasa mana diniy nazoratga boringlar so'ranglar mana shu insonni gapi to'g'rimi man shu insonni gapiga amal qilsam to'g'ri ish qilgan bo'lamanmi jannatga kiramanmi shu a o'zi u jihodga chaqirib shahidlikka chaqirib shahiddan keyin jannatga kiradigan deganlarni o'zi bir joyda biqinib o'tiribdi agar buni agar o'zida ixlosi bo'lganda birinchi saflarda o'zi urush qilgan bo'lardi o'zi jihod qilgan bo'lardi qancha qancha ota onalar farzand og'ida o'tiribdi qaqshab o'tiribdi qancha qancha bolalar otasini onasini rasulullohni huzurlariga keldi sahobiylardan ey ollohning rasuli man hijrat qilaman deb ota onamni oldidan chiqib kelayotganimda yig'lab qolishdi deganlarida san qandoq ularni hijrat qilaman deb yig'layotgan bo'lsang borib qaytginda hijrat qilmaydigan bo'ldim deb ularni xursand qilgin deganlar mana shu hadisni adabul mufrat kitobidan topib o'qinglar bizlar kitob o'qimayotganligimiz uchun bugun sarosimada qaysi yo'lga yurishni bilmay kimni gapini qabul qilishikni bilmay yuribmiz kitob o'qish kerak bilmaganni so'rash kitob o'qisangiz fikr ochiladi kitob o'qisangiz savol tug'iladi foziljon qor akam bitta gapni ko'partirdilar alloh rahmat qilsin mani haligi ilmlik qilgan narsa jamoatni savoli deganlar a bizla jamoatdan nima so'rayapmiz juma kuni qora aka duo qiling qarzdor bo'lib qoldim qor aka duo qiling ish boshlamoqchiman qora aka duo qiling farzandda faqat dunyoni so'ravermaylik bitta savol so'ranglar tahorat to'g'risida masalan man boshchalang namoz o'qiydigan bo'lib qoldim buni hukmi nima o'zi shariatda nima bo'ladi buni o'qisam yo nima fazilati qanaqa darajada o'qisam bo'ladi oddiy so'raylik paypag'imga maxs tortyapman shu durustmi nodurustmi so'raylik istibroni deyarli ko'pimiz bilmaymiz shuning uchun ham hojatxonalarda masjidni ichida hojatxona ichida istibroni masalasini birma bir yozib qo'yilgan g'ir g'ir kirib chiqyapti birodarlar mana shuni o'zi ham jihod jihod deganda de nima olloh taolo harom qilgan gunoh qilgan narsalardan halol yo'lga savob yo'lga qaytmoqlik jihod nafs bilan muhojir kim deganlarda ollohni manhiyotlaridan qaytishlikni muhojir deganlar ya'ni bir harom yo'llardan mana shu yerda shu rizoini ollohni topishimiz ehtimoli juda baland birodarlar o'shaning uchun ilm o'qiylik ilm najot bittadir bundan boshqa bo'lishligi mumkin ham emas u ham bo'lsa ilmdir deganlar imom buxoriy rahmatulloh biza shu zotlarni avlodlarimiz shu zotlarni zurriyohlarimizki bizlar bugun mana shu zotlarga munosib bo'lishligimiz kerak yana ana yerga borganlar faqat imom buxoriyni sotadida to'g'rimi ajga bor qayerdansan desa toshkentdanman demaydi o'zbek zangatadanman demaydi man buxoriydanman deydi buxoriy desa tamom ular allohu akbar tamom bo'ladi buxoriyni endi mana bu yerda birorta katta chorrahada o'n um minut svetofor ishlamay qolsin imomi buxoriyni avlodlarini asl basharasini ko'rasizda asl bashara ko'rinadida agar imomi buxoriy r zamonidan tirilib kelib qolsak voy qayerga kelib qoldim desalar kerak bu birodarlar xulq bo'lsin xulq bo'lsin xulqimiz tuzalmas ekan bizlar birorta ibodat biror amalimizdan lazzat ololmaymiz hozir namozimiz ham qaysi ahvolda jasadimiz o'qiyapti ruhimiz sayr qilib yuribdi nari yoqlarda aylanib kelyapti deb jasadni qo'yib qo'yapmiz kuy san o'n besh minut namoz o'qib turgin man bir, bir aylanib kelaman deyaptida ketdi bozor do'kon anaundan olishimiz kerak ana unga hozir javob qilishimiz kerak anaunga bundoq qilishimiz kerak boron joyga ovqatlanishimiz kerak bugun kechqurun gapga bor kim bilan borishimiz kerak birdan uchinchi to'rtinchi rakatda xayolimiz to'ppa etib kelib qolsa to'xta nechi rakat bo'ldi deb o'tiribmizda uch rakat bo'ldimi to'rt rakat namozimiz mana shu ahvolda namoz ruh bilan o'qilsin jasad bilan ruh birga bo'lsin la solati illa min khushu'in. namoz qushuv huzusiz namoz namoz bo'lmaydi deganlar birodarlar biz xudo taologa shukur qilaylikki mana shu joylarga xudo keltirib qo'ydi bu yerga kelolmayotganlar qancha kirolmayotganlar qancha endi bizni vazifamiz zimmamizda o'zimizni yaqin do'stlarimizdan bitta bitta yur do'stim kel shu qilib yurgan ishing yaxshimi haloqdan qaytaring do'stigizni ota onaga qarshi ish qilayotganlar bor do'stlaringiz ichida baqirayotganlar bor urayotganlar bor ota onasini qariyalar uyiga olib borish chorasini ko'rayotgan ana shularni qaytaring